Hozir FMS sahroda ochiratib kutib turibmiz. Kuni kecha bo'lgan voqea. Ikkita musulmon birodarimiz ochiratib kutib olamdan o'tib ketgan. Ha, azizlar, bu shu achinarli holat shu musofirda bo'lgan va kimni qo'lidan? Biz o'zimiz musulmonlarning qo'lidan. Demak, sahroga kelamiz, ochiratib kutganda patent olish uchun hamma yuguradi, oldinga harakat qilamiz, bir-birimizni qisamiz, turtamiz. Ikki tomonimizda panjara bo'ladi. Shu panjarani ichida qolib ketib, o'lib ketgan odamda ustidan odam o'lib bosib ketganman. Men ko'rmaganman, lekin shu holatni aytishdi. Azizlar, biz uchun achinarli holat bu musofirda. Biz o'zimizni musulmon birodarimizga zomin bo'ldik umriga. Nega biz buncha o'zbek, tojik va boshqa millat hozir aytmayman. Chunki o'zim tojikman, O'zbekistonda yashayman. Nega buncha befarosatmiz? Tojikistonlar bapesh deymiz. Man bu o'zbeklar o'zbekmiz, o'zimizga bekmiz deymiz. Qani bekligimiz, qani bapeshligimiz? Mana shu befarosatligimiz, a? Bir neinki bu FMSda poyezdda bo'ladimi, samolyotda bo'ladimi, qayerda kutish ochirat bo'lsa, shu yuguramiz, oldinga yuguramiz, befarosatlik, bemadaniyatlik qilamiz. Man bu millatlilar bizni qadrlashmasa, keyin o'ksinamiz. Bizni hurmat qilmaydi, bir tiyinga olmaydi. O'zimiz sababini qilyapmiz-ku. Kelinglar, sababini qilaylik bizni hurmat qilishlari uchun. Odobli bo'laylik, til bilaylik, chiroyli kiyinaylik, pulni bir har narsaga, harom narsalarga sarf qilmaylikda, chiroyli kiyinib, muomala madaniyatimizni o'zgartiraylik, xushmuomalalik, xushfe'llik. Mana bu ochiratda kutganda именно аккуратный, bunday симпатичный turaylik. Остановка larni e'tibor qilasizlarmi Rossiyada? Uzun bo'lib ketadi. Nega oldinga harakat qilishmaydi? Nega birinchi kirib ketdi deyishmaydi? Qo'pol bo'lsa, mana bu yerda Bahor kafe hojatda kelishadi, kirib ketishadi. Farosat, madaniyat yo'q bizda. Biz shunda bir-birimizni eslatib turib, hayotda bir mazmunli yashashimiz kerak. Meni gapirganlarimni mana shu tomonda qabul qilinglar. Mani tushunganlarga rahmat kattakon, borlaringizga shukur. Inson bo'lib yashaylik.